afg'onlarga kelajak uchun kurashish tuyg'usini taqdim eta olmaymiz. Jo Bayden. Hech qachon afg'onga davlat qurib berish haqida va'da bermaganmiz. Amerikalik askarlar begonalar uchun urushda qatnashmasligi va o'lmasligi kerak. Axir afg'onlarning o'zlari o'z mamlakatlari uchun urushmayapti-ku. Nega biz urushaylik? Biz shundog'am ularga keragidan ko'p narsa berdik. Afg'oniston muammosini o'zimizdan keyin keladigan prezidentga meros qoldirmoqchi emasman, dedi AQSh prezidenti.